Hammaga salom, obunachilar, yana o'sha men, Original Gamer. Bugungi videomizda o'zimga uy tanlab olaman qishloqdan. Qarang, bo'lmasam ketdi, obunachilar, like ham bosib qo'yinglar videoga bitta. Mana videoni ham boshlab oldik. Ana endi o'zimga uy tanlashim kerak. Qalaysan, житель, zo'rmi? Qalaysan, yangi kelgan, yaxshimisan? Ha, o'zingchi? Qaysi uyni olsam ekan? Shu uydimi? Hozir bu qishloqda mer bor ekanmi? Ko'raylikchi. Salom alaykum, житель. Bu qishloqda mer bormi? Ha, bor. Ayadam oq kiyimlik bor-ku, o'sha. Xo'p. Hozir so'rab kelaman. Assalomu alaykum, mer. Men nima qil, pulim yo'q, nima qilsam uy berasiz bitta kichkinacha. Ana bu uyni beraman, faqat sen menga bir sting daraxt chopib kel. Xo'p. Mana shu uymi? Qani endi u mer? Ha, o'sha. Xo'p. Men bo'lmasa daraxt chopishni boshladim. To chopib bo'lgunimcha videoni to'xtatib turaman, obunachilar. Sizlar zerikib qolishlaringiz mumkin. Voh, mana obunachilar, bir stak daraxtni ham chopib bo'ldim. Ana endi buni merga beraman deb o'zimga uyimni olaman. Qani endi merni topaylikchi. Ha, nima qilyapsan, житель? Mer aka, to'xtang. Mer aka, qandaysiz, mer aka? Zo'r, o'zingchi, daraxtimni olib keldingmi? Ha, olib keldim, beraymi? Ha, tez-tez tayla. Hozir taylayman. Mana tayladim. Endi uyni olaveraymi? Ha, olaman. Ha, ketdim. Daraxtni olaveraymi? Ha, olaman o'zingga. O'zingiz oling, men uyni oldim-ku. Ana endi qaysi uy edi? Ha, mana bu uy edi. Kichkinacha ekan, lekin bizga bo'laveradi. Ana endi bu yerdan bitta crafting table yasaymiz. Uyimizga qo'yamiz. Ana endi bitta sanduq. Mana. Bir ovqatlarimni qo'yaman. Mana hamma yuribdi. Uyim chiroyli bo'lishi uchun tushgan daraxtlarni ekib qo'yaman. Bu yerda o'smaydi. Mana bu yoqqa bitta qo'yib chiqaman. Narigi video, bu safargi videoda polizni olaman. Bu safargi videoda polizni olishga harakat qilaman. Video yoqqan bo'lsa sizlardan bitta like, bitta obuna kutib qolaman. Like bosing, kommentariya yozing. Do'stlaringizga ham tarqatib qo'ying. Bu safar biz ana polizni olishga harakat qilamiz. Hammaga xayr, obunachilar, sizlar bilan Original Gamer bo'ldi.